Nima uchun qiz bolaga 9 yoshidan gunoh yoziladi-yu, o'g'il bolaga 12 yoshidan? Videoga bitta layk bosib qo'ying, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Men sizga hozir mana shuni aytib beraman, siz buni aniq bilmas edingiz. Qizlarga 9 yoshdan gunoh yozilishini sababi, qizlar o'g'il bolalarga nisbatan 3 yil oldinda yuradi. Ya'ni intellekt tomonlama, aqlan ular ertaroq rivojlanadi. Oddiy misol bilan tushuntiradigan bo'lsam, yolg'on gapirish yomon odat ekanligini o'g'il bola 12 yoshda tushunsa, buni qiz bola 9 yoshida anglab bo'lgan. Давно bu narsa haqida u biladi. Oddiy misol, mana ayol eriga qarati, "Dadasi, to'g'risini ayting", degan paytda bilginki, xotiningni hamma narsadan xabari bor, uni ko'ngli sezgan. Chunki ayollarni aqli erkaklarnikidan 3 yil ertaroq yuradi. Biz endi o'ylayotgan narsamizni ayollar allaqachon bilishi bo'lgan. Bu juda katta achchiq haqiqat. Odatda biz ayollarni tovuq miya deb qo'yamiz-ku. Lekin ishoninglar, ayollarga bekorga 9 yoshdan gunoh yozilmaydi, chunki ularni aqliy darajasi erkaklarnikidan balandroq turadi. Bu achchiq haqiqat. Videoni to'g'ri deganlar bitta layk bilan qo'llab-quvvatlang. Подписаться bo'lib qo'ying. Achchiq haqiqat ko'pchilikka yoqmasligi mumkin. Stories qilib ham tarqatib tashlasangiz mayli. Keyingi videolar bundan ham qiziqroq bo'lishi mumkin. Obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin.